Bu dersimizde azizlar collection'lardaki başka bir list set türü. Bu tree set list türümüz. Tree set list türümüz qachon, qayerda, nima uchun ishlatamiz degan savolga javob beradigan bo'lsam, tree setlarimiz noyob tartiblangan elementlarni saqlashimizga yordam beradigan bir list türü. Tartiblangan list deganda, misol uchun listimizga 6, 7 yoki 3 kabi raqamlarni saqlash uchun kiritganimizda bu avtomatik shaklda o'zi tartiblab oladi. 3, 6, 7 shaklda tartibga soladi. Buning kabi qiymatlarni tutishimizga kerak bo'lganda yoki misol uchun alfabetik tartiblash ham bor. A dan Z gacha bo'lgan tartiblash shaklida tartiblaydi. A, B sifatida tartibli elementlarni saqlashimizga yordam beradigan bir set türü. Xo'sh, list, ya'ni hash set yoki hash setdan farqi, ikkalasi misol uchun hash set va linked listda tartibsiz bo'lardi. Elementlar qanday kiritsak o'shanday chiqarardi. Bu setda misol uchun tartiblangan holatda chiqaradi. Keyin noyob elementlarni saqlaymiz. Bunda ham bir elementni qayta shaklda kirita olmaymiz. Hatto buni kodini yozgan holatda tushuntirsam endi yaxshiroq bo'ladi. Misol uchun tree set ham qolgan set turlarimizga o'xshagan holatda yaratiladi. Obyektni shu shaklda, misol uchun set 2 dedim. Buni ichida misol uchun birinchi integer turida raqamlarni saqlaydigan bo'lsam, integer saqlayman. Misol uchun set 2 dedim, tree set. Hatto shu setni saqlasak bo'ladi. Bu shaklda misol uchun qilsak, bu ichidagi barcha elementlarni tartiblab oladi. Keyin tree setimiz ham Java util kutubxonasidan keltiriladi. Metodlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi misol uchun raqamlar kiritadigan bo'lsak, qarangki, shularni tartibsiz shaklda kiritik. Shu yerga 3 yozay. Shu yer 3 bo'lsin. Shu yer misol uchun bir qiymatni 2 marta kiritganimda tagi sariq chiziq bilan ko'rsatilyapti. Bu degani faqatgina bir marta kiritsang bo'ladi bir raqamni deyapti. Misol uchun 2 kiritdim. Undan keyin misol uchun shu yerga 4 ni yeriga 6 yo 7 misol uchun shu yerga yana bir 4 emasda 15 kabi sonlarni kiritdim. Bu shaklda kiritsam, bu misol uchun o'zi ularni tartibga soladi. Ekranga yozganimda, hatto shu yerda misol uchun set 2 deganimda ekranga shu shaklda yozish kerak. Shu yerda 1, 2 yozadi, 3 ni yozadi, keyin 4 yo'q, 5 yo'q, 6 yo'q, 7 ni yozadi va 15 yozadi. Bu shaklda ekranga yozadi. Misol uchun ekranga 1, 2, 3, 7, 5, 15 shaklda yozdi. Ya'ni shularni tartiblab olgan holatda ekranga yozdi. Keyin misol uchun bu hash setimizga yoki linked listimiz ichkarisiga null qiymatini kiritsak bo'lardi shu shaklda. Eslasalaring, misol uchun shu yerga null kiritsak bo'ladi. Bu setimiz ichkarisida null kirita olmaymiz. Misol uchun set 2 add null deb olmaydi. Chunki bu har doim tartiblash amali bajarganligi uchun null qiymatini olmaydi tree setimiz. Ishlash tezligiga qaraganda biroz sekinroq qolgan ikkalasiga, ya'ni hash set va linked listga qaraganda biroz sekinroq ishlaydi. Boshqa yana muhim ma'lumotlardan biri, xuddi shu shaklda alfabetik ma'lumotlarni ham to'g'rilaydi. Agar shu yerga ismlarni kiritganimda, shu yerga hatto yana bir tree set ochadigan bo'lsam, ichini string turida saqlasam, bu safar kelaman. Misol uchun ismlarni kiritaylik shu shaklda. Set 3 da, to'g'rimi? Hatto shunlari 4 dona element kiritsam, misol uchun kiritaman. Davronbek, misol uchun kiritay shu yerga ham, misol uchun Ali, Murod ismini kiritaylik shu yerga da. Ali ismini kiritadigan bo'lsak, misol uchun bu yerda bir tartiblama amali bajariladi. Bu birinchi yoziladi. Birinchi buni yozadi. Ikkinchi buni yozadi. Ikkinchi bu.
Uchinchi buni yozadi. Eng oxirida buni yozadi. 4-chi sifatida. Ekranga yozib hatto ko'radigan bo'lsak, set 3 desak, misol uchun ekranga yozib ko'ramiz. Misol uchun birinchi shu tartibdan hammasini birma-bir yozdi. Linked listlarda bular hammasida. Qanday, misol uchun bu linked hash setda qanday shaklda kiritgan bo'lsak, shu shaklda ekranga yozib berayotgandi. Hatto shu yerda yozgan misol uchun. Misol uchun shu yerda kiritgan narsalarimiz yozyapti. Ba'zi bu yerda shu yerlarda o'chirish amali bajarganimiz uchun listimiz biroz bu yerda aralashgan. Bu shaklda tresetimiz bu tartiblab beradi. Bu tartiblash asoslaridagi listlarimiz kerak bo'lganda tresetni foydalanishingiz mumkin. Keyin muhim metodlariga qaraydigan bo'lsak buni set, misol uchun set 3 ustida amallar bajarishda davom etamiz. Remove metodi bor. Bu ma'lum bir qiymatni listimizdan chiqaradi. Xuddi qolgan hash setimizga yoki linked hash setimizga ko'ra metodlar bir xil. Bunda ham misol uchun address bor, add force bor, boshiga qo'sh, listning oxirisiga element qo'sh, elementni o'chir, nechta element borligini chiqar, size kabi barcha metodlarimiz bor. Misol uchun containers nima qilardi? Ma'lum bir obyektni shu list ichkarisida borligini yoki yo'qligini tekshirib berardi. Add all bor, size bor, keyin misol uchun clear metodi ham bor. Juda ko'p metodlari bor. Bularning hammasini birma-bir ishlatib ko'rgan yaxshi. Ishlatib sinab ko'rish mumkin. Men ham hammasini bilmayman. Menga kerakli bo'lganlarini ishlatib ko'rganman. Bu shaklda ishlaydi. Keyin misol uchun agar bizga maxsus bir tartiblash usuli kerak bo'lganda komparator foydalansak bo'ladi. Boshqa muhim narsalardan keyin oraliq elementlari bor. Shu misol uchun shu yerga kiritgan elementlarimizdan ma'lum bir oraliqdagi yoki ma'lum bir sondan katta bo'lganlarini ekranga yozish kabi amallarni bajarishimizga yordam beradigan turlari bor. Shuni yopib turib bajarsak, misol uchun shu yerga kelib agar qarang. Ekranga yozaman. Nimani yozmoqchi bo'lay? Set 2 deb va misol uchun first va last bor. Birinchi elementini va oxirgi elementini yoz degani. Keyin misol uchun tile metodi bor. Tile set bor. Misol uchun tile set ichiga misol uchun bir raqam kiritamiz. Misol uchun aytaylik 10 raqamini kiritsak, bu nima qiladi? Yozib ko'ramiz misol uchun. Misol uchun 15 yozdi. Nima deyapti? 10 dan katta bo'lgan sonlarni yoz degani misol uchun bu. Buni ochiqlamasi 10 dan katta bo'lgan sonlarni yozadi. Tail set bilan yozsak bo'ladi. Va set 2 deb nuqta hit set bor. Hit set misol uchun kichkina bo'lganlarni yozadi. 10 dan kichik bo'lganlarni yoz degani bu. O'zi misol uchun shu yerda hamma from to bilan ochiqlab qo'yapti. Bu 10 gacha bo'lgan sonlarni yozadi bu turi hit bilan. Misol uchun qarang, 10 gacha bo'lgan son from bilan buyuk, ya'ni katta bo'lganlarni yozdik. Keyin subset bor. Xuddi shunga o'xshash. Subset. Bu ma'lum bir sonlar orasidagi sonni yozadi. Yozilish shakli subset. Misol uchun 2 va 3 va deylik 10 gacha bo'lgan sonlar orasidagi sonlarni ekranga yozadi bu. Misol uchun bu listimizdagi 3 va 10 orasidagi sonlarni yozgizdi. 3 bu 3 ga teng yoki 10 dan kichkina bo'lgan sonlar deb qaradi va 3 ni ekranga yozdi. Keyin 7 ham bor ekan. Uni ham ekranga yozdi. Qolgan sonlar bu sonlar oralig'ida emasligi uchun yozmadi. Kabi misol uchun. Buning kabi ko'p metodlar bor. Birma-bir sinab ko'rish yaxshi. Keyin tresetimiz xotira bilan qanday ishlaydi? Xotira bilan ishlash shakli shu shaklda. Hash set va linked hash setga qaraganda ko'proq joy oladi xotiradan, chunki bu tartiblash amali bajarayotganda ba'zi joylarda qo'shimcha xotira kerak bo'ladi. O'shaning uchun nima deydi? Ko'proq joy oladi. Qolgan list turlarimizga